Hech xijolat bo'lmang. Endi shunaqasi ham bo'lib turadi. Muhimi, tani joningiz sog'. Senga ishontirdim, bolam. Dada, ha, men o'zimdan o'zim katta bo'lib qolganim yo'q-ku. Bolaligimdan oyim ikkalangiz katta qildinglar. Hech xijolat bo'lmang, dada. Rahmat, bolam. Iloyim baraka top, bolam. Bo'pti, dada. Pastga tushing. Nonushta qilamiz. Hozir tushaman, bolam. Xo'p. Dadasi, nima qilyapsiz? Voy, tavba qildim. Ko'rmayapsanmi? Dadamni.